Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve ente tec'alul hazna iza şe'te sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve barakatuhu. Qadirdonlar, azizlar, bugün Toshkent shahrida va vodiyda qor yog'yapti. Ertalabdan beri tingani yo'q. Eski qadim paytlarda, yoshligimizda sog'ingan qor manzarasi Toshkent shahrida sovuq taxminan -2 gradus ko'rsatyapti mashina tashqarida. 4 gradusligini aytishyapti, lekin hozir 2 ko'rsatyapti. Sovuqni qish xabarchisi qor keldi. Ko'chaga chiqdim, taxminan 40 minutdan beri yuryapman, taxminan 6-7 kilometr yurdim shahar ichida hozir. 1 soat atrofida yuribmiz. Juda sekin yuribdi mashinalar. Yo'llar muzlagan. Toshkent qorga urkangan. Shomga yaqin bo'lib qoldi, inshaalloh shomgacha sizlarga bir havoni, Toshkentning vaziyatini ko'rsatay dedim. Qor haqida gap ketar ekan, xayolingizga yoki sizni hayotingizda İslam'ını tan olmaydigan cemaalar tarafından ayrım savollar robo kip kalışı mümkün. Çünkü karşı cevap olarak sohbetimiz manfaatli olsun. Bazı narsalarını eğitsek. Mesela ateistler, dahriler eğitedik ki nimege Kur'an'da kar sözü kelmege. Arap dilde el-felci, felci, felcun degeni kar degeni. Nimaga Qur'onda qor so'zi kelmagan deydi, savol beradi sizga. Maqsadli savol. Siz aytishingiz mumkin, qor so'zi kelmagan. Chunki deydi, arab diyorida qor bo'lmagan, Muhammad alayhi salatu vasallam qorni bilmagan, shuning uchun qor haqida Qur'onda gapirmagan, tabiiy hodisalardan bexabar bo'lgan deb sizga. Siz e'tiqod qilayotgan diningizni jaholat dini qilib ko'rsatishga urinadi. Qor so'zi Qur'onda kelmagan, qor so'zini Qur'on iste'moli yo'q, Qur'onda bu jumla lug'at yo'q deyish va shu bilan Qur'onni noto'g'ri deyishlikka urinish o'ta sayoz. Seviyesi o'ta nochor odamlarning urinishi. Nimaga? Birinchidan, Qur'oni Karim har bitta lug'atni alohida ishlatishlik majburiyatida emas. Qur'onda hamma lug'at ishlatishi kerak, o'shandagina unga iymon keltiraman deyish ahmoqlik u. Qur'oni Karim qor so'zini faljun kalimasi bilan ishlatmasa-da, lekin was-samai wat-tariq va ma adraka mat-tariq An-Najmu Thaqib surasining davomida ya'ni qaytuvchi bilan qasam deydi. Qaytuvchi bilan qasam. Nima degani qaytuvchi? Bu joyda suv haqida, yomg'ir haqida ham gap yo'q. Qaytuvchidan murod shu tabiiy jarayonlarni yaratgan Alloh subhanahu va taolo nozil qilayotgan kitobda yomg'ir suvlari aslida yerdan ko'tarilayotgan narsa ekanligiga dalil. Tabiiy jarayonlarni ilmiy asosi bu. Yerdagi suvlar osmonga ko'tariladi, bug' bo'lib, u bug'lar tog' regionlarga borib siqiladi. Siqilgandan keyin suvning strukturasi bug'dan boshqa strukturaga, kristalga o'tadi, kristaldan yomg'irga aylanib yana tushadi. Qaytuvchi, ya'ni Alloh taolo Qur'oni Karimda aynan qor jumlasini aytishga majbur emas.
Bundan tashqari Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan sahih rivoyat bilan sobit bo'lgan hadis bor. Nabi alayhi salatu vasallam o'sha hadisda aynan qor jumlasini, as-salj jumlasini ishlatganlar. Allohumma naqqini min al-xatoya kama naqqaita ath-thawba min ad-danas. Allohumma naqqini xatoya min al-thalj wal-bard wal-matar deganlar. Ey Parvardigaro, xatolarimizni, nuqsonlarimizni xuddi kiyimni yuvganda yuvilganidek o'zing pokizalagin, yuvgin. Nima bilan yuvgin? Thalj bilan, qor bilan, yomg'ir bilan. O'sha qor, yomg'irlar bilan bizning xatolarimizni yuvgin degan sahih hadislari bor. Payg'ambar alayhissalomdan rivoyat. Endi qor mavzusi bo'lganligi uchun esimga tushib qoldi. Ba'zilar savol beradi, ya'ni buni e'tibordan qochirmang. Qor nimaga Qur'onda kelmagan? Demak, Qur'on xato demoqchi bo'lganligi aytasizki, qorni aytishga Alloh taolo majbur emas o'zi. Har bitta lug'atni, lekin qorga ishora qiluvchi yerdan osmonga ko'tarilib, osmondan yana yerga tushuvchi modda. Qor bo'lsin, yomg'ir bo'lsin, bular haqida Qur'on bahs qilgan. Qur'oni Karimda ilmiy tabiiy jarayonlardagi ilmiy haqiqatlarga hech qanday zid narsa topolmaysiz. Har qanday olim o'zining ilmiy mutaxassisligida kashf qilgan narsalari Qur'oni Karimning biror oyatini yolg'onga chiqara olmaydi. Yolg'onga chiqara olmaydi. Moddiy dunyodagi moddiy qonuniyatlarga Qur'on zid gap gapirmaydi. Masalan deylik, 2 ga 2 ni qo'tsa 4 degan jumlani isbot talab qilmaydigan aksioma deyiladi. Bu aksiomalar Qur'onda bor. 2 ga 2 ni qo'tsa 4 ekanligi insonning har qanday saviyadagi tushunchasini yo'qqa chiqarmaydi. Ya'ni har qanday saviya 2 ga 2 ni 4 ligini biladi. Lekin Qur'on 2 ga 2 4 ekanligini isbotlash bilan birga inson hali aqli yetib bormagan haqiqatlarni gapirgan. Hali Qur'onda shunday haqiqatlar bor, shunday ilmiy teoriyalar bor, shunday asosli tarixda bo'lib o'tgan hodisalar haqida dalolatlar bor. Hali bugungi ilmiy texnologiya unga yetib bora olgani yo'q, lekin urinishlar bo'lyapti. Masalan, ko'p aytganmiz, Sulaymon alayhissalotu vassalom davrlarida Sulaymon alayhissalotu vassalomni ham payg'ambar, ham butun maxluqotlarga podshoh ekanliklari davrida Bilqis degan ayol malika quyoshga sig'inarkan. Shunga askar jo'natganlar. O'sha bizni tilimizda sassiq popishak deydi. Borib hodisani bilib kelgandan keyin, maktub tashagandan keyin u Bilqis yo'lga chiqadi. 3 oy 4 oylik yo'l. U paytda endi peshkom kelgan, ya'ni malika yo'lga chiqqanda Sulaymon alayhissalotu vassalom yonidagi turgan askarlarga aytgan. Bilqisning quyoshni simvolida yasalgan taxtini kim olib kelib beradi menga deganlar. Shunda ifrit degan jin, oldilarida turgan jin toifasi. Ana atika qabla an taquma maqomak deydi. Ya'ni men sizni o'rningizdan turguningizcha olib kelib qo'yaman deydi. Men olib kelib qo'yaman deydi. Desa Sulaymon alayhissalom yo'q, bu deydilar. Uzoq vaqt ekan. Undan ham yaqinroq kim olib kelib beradi deydilar. Shunda Alloh taolo xabar beradi. Sulaymon alayhissalomning yonlarida ilmun minal kitob va indahu ilmun minal kitob. Kitobdan ilmi bor odam, ilmli odam yonida turgan odam. Men olib kelib boraman qabla an ya'ni ko'zingizni ochib yumguncha deydi. Ko'zingizni ochib yumguningizcha olib kelib qo'yaman deydi. Sulaymon alayhissalom ko'zlarini yumib bitta otsalar taxt turib qoldilarida. Mana bu teoriya birodarlar. Bugun bu teoriya haqida umuman dindan bexabar bo'lgan jamoa, ilmli odamlar shug'ullanyapti hozir shu kunda. Shug'ullanyapti buni. Buni jismlarni
bir joydan ikkinchi joyga ko'chirish teoriyasi. Rasmlar ko'chirish, ovozlarni ko'chirish muammo bo'lmay qoldi. Masalan, ovozni ko'chirish muammo emas. Hozir men bilan ko'rishib turibsiz. Biringiz Amerikadasiz, biringiz Yaponiyada, biringiz Dubayda, biringiz Turkiyada, biringiz Rossiyada. Oramizda qancha masofa bor. Ko'z ochib yumguncha bir-birimiz bilan diydorlashib turibmiz. Bu ilmiy teoriyalar amalga oshgan teoriyalar. Ammo jismlarni bir joydan ikkinchi joyga ko'chirish hali inson taraqqiyoti yetishgan hozirgi kunda ilm emas. Ustida urinishlar bor, lekin harakatlar bor. Albatta bunga erishamiz degan urinishlar bor. Demak, birodarlar, Qur'oni Karimni yolg'onga chiqarmoqchi bo'layotganlarga xotirjam bo'ling. Qur'on butun ilmlarni o'ziga jamlagan, lekin har bitta lug'atni gapirishga majbur emas. Majbur emas. Alloh subhanahu va taolo mana shunday dinga e'tiqod qildirib qo'yganiga o'ziga hamd sanolar bo'lsin. Biz e'tiqod qilayotgan din ko'r-ko'rona ergashuvchilar, johillar topinadigan din emas. Biz ergashayotgan din bütün olamni yaratgan Parvardigor nozil qilgan din. Alhamdulillahi robbil alamin. Bir joydan ikkinchi joyga yetib borguncha shon bo'lib qolyapti. Shon bo'lib qolyapti. Xo'p. Shon nechida bizda? 5:02 da ekan. 3 minut qoldi bizda shomga. Xo'p. Asosan shuni bir ko'rsatay dedim. Ko'chalar tumanga o'xshab turibdi. Qor yog'ishligi maydalab sal kamaydi. Ana Toshkent ko'chalarida svetlar yoqildi. Vodiyda chekka-chekka joylarda svet masalasi, gaz masalasi muammo. Alloh taolo o'sha shu sovuq kunlarda sabr qilib, ibodatlarini mukammal qilib, Robbi Jalla va Aloga sajda qilib, Allohdan rahmat umid qilayotganlarga umidlarini Alloh taolo o'zi ortig'i bilan bersin. Gunohlariga kafforat haqida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tavsiya bashorat berganlarida, ya'ni isba'lu vuzu deganlar, ya'ni tahoratni mukammal qilish eng sovuq kunlarda. Sovuq kunlarda odam erinadi. Lekin gunohlarga kafforat bo'lish uchun sovuq kunlarda tahoratni mukammal qilishga harakat qilish kerak. Endi yengil tarafini o'ylab, har narsani o'ylab chiqarayotganlar bor. Paypoqqa mahs tortishlikni buyurayotganlar, shariatga dalili yo'q. Dalil sifatida mutlaqo Qur'onga, sunnatga suyanmagan gap, paypoqqa mahs tortishni buyurayotganlar. Payg'ambar alayhi salatu vasallam buni aksini aytayaptilar. Sovuq kunlarda taningiz sog'lommi, mukammal tahorat qilishlikka harakat qilavering. Chunki tahoratni tibbiy jihatdan ham foydalari ko'p. Endi inshaalloh gazlarimizni tashqi qarzlarimizdan qutulishni, o'zimiz uchun gazlarimizni ehtiyojimizda o'zimiz foydalanishimizni ham ko'radigan kunlar kelib qolar inshaalloh. Hozir shu kunlarda endi shahar Toshkentda ancha sharoitlar yaxshi-yu, vodiy taraflaridagi birodarlarni eslab juda odam achinadi. Achinish qanaqa ma'noda? Endi o'zimizni gazimizni yoqishga haqqi bordi shu xalqimiz. Alloh taolo shu taqsimotlarimizni adolat bilan o'rniga qo'yadigan kunlarni ham o'zi nasib qilsin. Xo'p. Savol javob qilmasak kerak hozir. Inshaalloh robbil alamin shomga tetit qildi soatimiz. Endi hozir bir joyda to'xtab olib namoz o'qiymiz. Shahar Toshkent shahrida ajoyib. Shu no comment degan
restoran var, halal restoran sertifikatı var, namaz xonasi ham var. Ligada markazlarda yursak namozga biroz qiyinchilik bo'lardi. Hozir unaqa emas. Ha taxminan bir inshaalloh 5-10 minutda yetib borsak kerak. No kommentda shoma qo'yamiz. Birodarlar, bizni sabr bilan tinglaganinglar uchun alohida tashakkur. Bir narsa bor, ya'ni islom ummatining izzati, azizligi to'g'risida to'g'ri tushunchaga borib olishimiz kerak. Avval ba'zi birodarlar bilan bahsimizda payg'ambar alayhi salatu vasallamni mushrik najaslar haqorat qildi, u kishining obro'lari tushdi dedi bittasi, esinglarda bo'lsa. O'shanda aytgan edim. Noto'g'ri tushuncha shu. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning obro'lari shunaqa obro'ki, u tushmaydi. Hech qachon hech kim tushira olmaydi. Alloh taolo ko'tarib qo'ygan obro'ni. Shu bilan birga izzat, obro' mu'minlarga ham xos. Walillahil izzatu vali rasulihi valil mu'minin. İzzat Allohniki. İzzat Allohning rasuliniki. İzzat mu'minlarniki. Bu sabit, nas bilan, Qur'on bilan sabit. Mana bu tushunchani qalbimizga qattiq o'rnatib olishimiz kerak. Modomiki iymonli bo'lsak, modomiki iymon taqozo qiladigan amallarga o'zimizni ko'ndira olsak, biz hech qachon xor bo'lmaymiz. Xorlik deganda ko'pchilik shu dunyoviy narsalarda biroz orqada qolib ketganligini tushunadi. Yo, u xorlik emas u. Imom Buxoriyda sahih rivoyat bor. Bir ona yosh go'dagini eshik oldida ushlab tursa, bir odam shatahat bilan katta muhtasham kiyimlar, otlar bilan o'tib qoladi. Shunda ona qo'lidagi bolasiga qarab, "Ey Robbim, shu bolamni mana shu odamga o'xshatgin" deydi. Har qanday ona farzandini baxtini, saodatini o'ylaydi. Mana shunga o'xshatgin deb duo qiladi. Shunda bola, "Ey ona, Alloh meni bunday bo'lishdan o'zi asrasin" deydi. Yana ozgina fursatda bir odamni ko'chada sudrab, urib, xor qilib ko'rinishidan olib ketishayotganda ona, "Ey Allohim, meni bolamni mana shunday xor bo'lib qolishligidan o'zing asragin" deydi. Shunda bola aytadiki, "Ey Robbim, meni mana shu odamga o'xshatgin" deydi. Ya'ni xorlik, azizlik masalasiga tegishli mavzu bu. Bugun e'tibor bersangiz, Hizb at-Tahrir bo'lgan, Havorij sifatli bo'lgan odamlar xorlik, azizlik deganda shu narsalarni foydalanishga harakat qiladi. Nima emish? Islom ummatimish xor bo'lib qolganimish. Hech qachon islom ummati xor bo'lmaydi, shuni yaxshi biling. Hech qachon. Mazlum bo'lishimiz mumkin. Turkistonda Uyg'ur birodarlarimiz mazlum, lekin xor emas. Iymonini sobit ushlab turibdimi, xor emas. Falastinda birodarlarimiz mazlum, lekin xor emas. Xor bo'lmaydi islom ummati. Islom ummatining mazlumiyatini xorlik deyish o'zining siyosiy maqsadlari uchun foydalanish maqsadida to'qilgan jumla bu. Dunyo qarashi noto'g'ri. Islom ummatini xor deydi va shu xorlikdan men qutqaraman deb o'zining siyosiy taklifini qiladi. Siyosatchilarning ishi. Lekin biz aqidada, e'tiqodda birodarlar, islom ummatini hargiz xor bo'lmasligiga e'tiqodimizni sobit qilishimiz kerak. Walillahi al-izzatu wa li rasulihi wal mu'minin wal mu'minin. İzzat Allohniki, uning rasuliniki va mu'minlarniki. Buni mushriklar yoqtirmasalar ham, boshqa ko'p odamlar bilmasalar ham. Subhanaka Allohumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruk wa natubu ilayk wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.